Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Buni qarangki, shu kunga qadar Amerika Qo'shma Shtatlarining tarozasidan tushmay kelgan Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen xonim 22 iyun kuni Yevropani oxir oqibat och qolishini to'liq tushunib yetib, o'zining Twitterdagi sahifasida Amerika Qo'shma Shtatlariga qarata shunday gaplarni yozadi. Ursula von der Leyen xonimning yozishiga ko'ra, bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlari Ukrainani Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lishi uchun dozaxning qoq markazidan o'tishga majbur qilmoqda. Ursula xolaning gaplariga qaraganda, nima emish Ukrainada 2014-yildan buyon yuzaga kelgan barcha notinchlikka rasmiy Kiyevning birgina harakati sabab qilib ko'rsatlarmish. U ham bo'lsa, Ukrainani Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lish uchun harakat qilgani. Bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, Ukrainadagi qurolli harakatlarni barchasiga uning Yevropa ittifoqiga kirish orzusi bahona bo'lmoqda. Ursula von der Leyen esa Ukrainani yer sayyorasining eng notinch hududlaridan biriga aylanishida va nihoyat Amerika Qo'shma Shtatlarini aybladi. Aslida bu to'g'ri ayblov. Sababi, haqiqatan ham Ukraina Amerika Qo'shma Shtatlariga yaqin bo'lish uchun juda og'ir yo'lni tanladi. U Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lsa Rossiya ta'siridan qochib, hozirgiday Oq uy ta'siriga tushadi. Biroq bu safar u qonuniy tarzda Amerika Qo'shma Shtatlarining Yevropadagi vassallaridan biriga aylanadi. Negaki, Yevropa ittifoqi ham, NATO ham o'zining aslida kim yoki qaysi davlat tomonidan boshqarilishini aynan shu Ukraina urushi davomida aniq ko'rsatib berdi. Shu Amerika Qo'shma Shtatlarini bu safargi Yevropaga aralashishi uning o'zini yo'q qilinishiga olib kelmasaydi degan taxmin bilan voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Muhtaram yurtdoshlar, sizga bukrilikka qarshi eng samarali vosita sanalgan Asanka korsetlarini tavsiya etamiz. Ayollar va erkaklar uchun ideal bo'lgan Asanka korsetlari uyda, ishda va dam olish maskanlarida ham taqib yurishga mo'ljallangan bo'lib, kiyim ichida umuman noqulaylik tug'dirmasligi va bel og'riqlari uchun eng samarali yordam berishi bilan ajralib turadi. Aksiya narxi 87 ming so'm. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali darhol buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriş bepul, bizda to'lovsiz mahsulotni qo'lga olganingizdan keyin amalga oshiriladi.